Assalomu alaykum, aziz va muhtaram futbol ishqibozlari. Jahon chempionati 3-bosqich, 3-saralash bosqich bahslarini katta qiziqish bilan kuzatib borayotgan qadrli do'stlar. Xorligi ko'zimiz tushmoqda, ya'ni futbolchilar to'rt Ajoyib. U yog'iga ham Tep xo'sh, zarba! Gol, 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 gol! Gol, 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 gol! Gol, gol! Qanday chiroyli gol! O'zbeklarni Isroqo'sh hozir Abbosov tomonga o'tdi. To'p jarima maydonchasi ichida Eldor. Gol! Gol! Oxir oqibat. Hozir burchakdan to'p o'yinga kiritilmoqda. Sergeyev! Sergeyev! Igor! Igor! Tushdi-yu urdi! Tushdi-yu urdi! Uchinchi golni urdi. Tugadi, do'stlar. Rahmatlar aytib qolamiz.